Rivoyatlarga qaraganda Xivaning ko'hna qismi o'rnida hozirgi Ichon qal'a o'rnida sahro bo'lgan. Maridan Gurgan tomon hozirgi ko'hna Urganch tomon o'tadigan hozirgi Ipak yo'lining shimoliy shoxobchasi hududida karvonlar yurgan. Bu yerdan o'tadigan yo'l bo'yida toza suv saqlanadigan Xivaq nomli quduq bo'lgan. Bo'lg'usi shaharning nomi ham ana shundan kelib chiqqan. Bu Xivaning bunyodga kelishi haqidagi rivoyatlardan biridir.